assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugun man sizlarga instagramda trendga aylangan videoni gоlslarni topishni o'rgataman familiya имя отчество dilshot familiya имя отчество dilshot obiddinov v xobiddinovich buning uchun biza birinchi navbatda telegramga kirib olishimiz kerak telegram kirgandan keyin postga iloji boricha kirilcha harfila yozamiz ot alsha birinchilikda sariq bot botchamiz chiqadi unga kiramiz start beramiz start bersak ko'rsalaringiz pastda сменить голос и еще бот ikkita funksiyasi chiqadi сменить голос bossalaringiz sizlarga mana beshta funksiya chiqarib beradi bu besh xil ovoz yurka alyoshka танюха igra english hozirda trendga aylangan golos bu alyeshkani ovozi bo'ladi endi lotincha yozsalaringiz ham bo'ladi bunga misol uchun o'zimni ismimni yozamanda mana. manako'rib turganingizda ovozimiz tayyor endi bu ovoz olib bemalol kapkutga qo'yib o'zlaringiz xohlagan videoni tayyorlashlaringiz mumkin Bu agar bu narsani kimda kim qo'ya olmasa, kaputg qo'yib video taxlashni bilmasa keyingi videolarimda men bu narsani o'rgatib boraman uning uchun menga shu videoimga layke bosasiz va kanalimga obuna bo'lib qolasiz